Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi umurtqa sizlar zoologiyasi fanidan ehuridlar, ehurida va spinkulida, spinkulida sinflari mavzusida ma'ruza darsimizni boshlaymiz. Ma'ruzamizni ehuridlar, ehurida va spinkulidlar, spinkulida sinflarining o'ziga xos bo'lgan tuzilishlari, ularning yashash tarzi, hayot tarzi va boshqa organizmlarga o'xshashlik jihatlari haqida fikrlashib o'tamiz. Fikrimizni bayon qilamiz. Demak, darsimizni rejalar, ya'ni bir nechta rejalar asosida tahlil qilib boramiz. Birinchi rejamiz ehuridlarning umumiy tuzilishi. Ikkinchi reja ehuridlarning oziqlanishi. Uchinchi reja spinkulidlar hayot tarzi. To'rtinchi reja tip vakillarining o'ziga xos xususiyatlari. Ders mashg'ulotimizda hozirgi zamonaviy pet texnologiyalardan foydalangan holda zamon talabi bo'lgan ingliz tilini asosida bir nechta kalit so'zlarni oldik ajratib va shu kalit so'zlar asosida darsimizni davom ettiramiz. Olimlar scientists, scientist, tuxum, egg, tuxum, egg, dengiz tubi, dengiz tubi, zisabet, zisabet, traxofora, traxofora, troxofora, lichinka, lichinka, lava, kipriklar, kipriklar, eyelashes, koptuklilar, koptuklilar, polynomials, selom bo'shlig'i, selom space, varonka, fan, tuxum hujayra, excel. Ehuridlarning sistematik o'rni hozirgi kungacha aniq ma'lum emas. Ko'pchilik olimlar ularni xalqali chuvalchanglarga yaqinlashtiradi. Dengiz tubida loyga ko'milib hayot kechiradi. Tanasi va selomi xalqalarga ajralmagan. Tuxumidan xalqalilarga o'xshash traxofora lichinkasi chiqadi. Ularning hozirgacha 150 ga yaqin turi ma'lum. Demak, xalqali cho'lchanglarga o'xshashlik qismlarini qay jihatda ko'rishimiz mumkin? Ehuridlar, ularning lichinkalari traxofora lichinkasi deb aytyapmiz. Biz oldingi darslarimizda aytib o'tganimizdek, xalqali cho'lchanglarning lichinkalari ham traxofora lichinkalari hisoblanar edi. Va ularni yana o'xshashlik jihatlari ularning hayot tarzi kechadigan qism, ya'ni tabiatning o'sha loyli muhiti yoki bo'lmasam suvli dengizlarning ostki qismida deb aytishimiz mumkin ekan. Ehurid, demak, ekranimizda tasviri hosil bo'lgan ehuridlarning tashqi ko'rinishini biz ko'rib turibmiz. Demak, ehurisning qorin tomonidan ko'rinishi. Birinchi raqamda tasviri keltirilgan tuzilmamiz bu o'sha ehuris organizmining xartumi hisoblanadi. Ular xartumga ma'lum bir tuzilmaga ega bo'lgan organizmlar. Demak, xartumi asosida og'izlari joylashgan va ularning yana bir qismi o'simtalari ham mavjud ekan. Xartumi asosida xartum o'simtalari ham shakllangan va og'iz qismiga yaqin joyda qillar ham mavjud. Demak, ularning bosh qismi, tana qismi, oldingi qismi va ularning keyingi qismi anal teshigi hisoblanadi. Anal qismida ham o'ziga xos bo'lgan jinsiy sistema va anal qillari mavjudligini ko'rib turibmiz. Jinsiy sistema asosan urg'ochi organizmlarning yuqori qismida, ya'ni tananing oldingi qismida shakllanganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Demak, 4-chi raqamda bu yerda jinsiy sistema shakllanganligini ko'rib turibmiz. Demak, urg'ochi organizmlar, ehuridlarning urg'ochi organizmlari, bularda jinsiy dimorfizm yaxshi shakllangan urg'ochi organizm va erkak organizm bir-biridan tubdan farq qiladi. Urg'ochi organizmlar, ularning xartum qismlari ayro shaklda ham bo'lishi mumkin va ularning voyaga yetgan urg'ochi organizmlari va erkak organizmlar bir-biridan farqlanadi. Bu yerda tasviri keltirilgan urg'ochi organizmning strelka bilan belgilab qo'yilgan qismida
İçki organizmida erkek organizm parazitlik qilib hayot kechiradi. Parazitlik qilib hayot kechirishi ulardagi aynan farq ko'rinishida, katta kichikligida ham namoyon bo'lyapti. Demak, mana bu qismi xartum deydigan bo'lsak va ular ayro shaklda. Erkek organizm qanday qilib parazitlik qilib hayot kechirishi mumkin degan savol tug'iladi. Va erkek organizm xartum asosida tushib, o'tirib olib, ularning ichki qismiga tushadi. Va mana shu qismda, ya'ni bachadon qismida parazitlik qilib hayot kechirish jarayonini amalga oshiradi. Xo'p, demak, eukaryotlarning bir nechta turlari tasviri keltirilgan. Ular yashil ranglarda, pushti ranglarda va turli xil holatlarda uchrashligi mumkin ekan. Tana uzunligi, tashqi tuzilishi, tana uzunligi 3 cm'dan 185 cm'gacha. Tanasi bo'g'imlarga ajralmagan. Oldingi qismida uzun xartumi mavjud. Orqa qismida chiqarish teshigi, og'zi xartum asosida joylashgan. Og'izdan keyinroqda ikkita yirik qillar joylashgan. Tanasining keyingi qismida ham ko'p tuklilarnikiga o'xshash qillar mavjud. Epiteliy tana sirtida kutikulani hosil qiladi. Selom bo'shlig'ini peritoneal epiteliy o'rab turadi. Ichki tuzilishi. Eukaryotlarning ichki tuzilishi turli xil ko'rinishga ega bo'lgan. Bularning eng uzun, ya'ni tana qismidan 10 baravar katta bo'lgan ichak sistemasini aytib o'tishimiz mumkin. İçek sistemasi nay shaklida, egri bugri nay shaklida oldingi, o'rta va keyingi qismlardan iborat bo'ladi. Demak, hazm qilish sistemasi egri bugri naylardan iborat. O'rta, keyingi va o'rta qismlardan iborat. İçek tanadan 10 marta katta. Orqa ichak joylashgan bir juft anal teshigi yoki bo'lmasa bir juft anal xaltalardan iborat bo'lgan qismi mavjud. Ular 12-300 tagacha xilpillovchi varonkalardan hosil bo'lgan. Anal xaltachalari nafas olish va ayirish vazifasini bajaradi. Qon aylanish sistemasi xuddiki xalqali chuvalchanglarga o'xshash tuzilishga ega bo'lgan bo'lib, orqa qon tomir va xartumning ikki yonida yon qon tomirlardan hosil bo'lgan. Qon tomiri ikkiga ajralib, ikkita yon xartum tomirlarini hosil qiladi. Bu tomirlar xartumdan orqaroqda bitta umumiy qorin qon tomirlariga birlashadi. Orqa va qorin qon tomirlari ichak atrofini aylanib o'tadigan ikkita halqadan iborat. Qoni rangsiz va leukositlari bo'ladi. Ayirish sistemasi 3 xil tipda ko'rinishga ega bo'ladi. Bularda ayirish sistemasi proteinifridiy metamorfoz jarayonida reduksiyaga uchraydi. Bu lichinkalik davrida ular proteinifridiy tipga ega bo'lgan ayirish sistemasiga ega. Voyaga yetgan davrlarida anal xaltalari voyaga yetgan davrda ularni ayirish vazifasini ham bajaradi. Ular jinsiy mahsulotlarni chiqarish vazifasini ham bajaradi. Nefromiksiylar. Mana bu qismda joylashgan nefromiksiylar tananing oldingi qismida joylashgan bo'lib, qorin tomondan tashqariga ochiladi. Ko'pchilik eukaryotlarda ularning 1-4 juft hosil bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Nerv sistemasi kuchsiz rivojlangan. Markaziy nerv sistemasi qorin nerv stvollaridan, mana bu o'rinda joylashgan qorin nerv stvollaridan va xalqum atrofi nerv halqasidan iborat ekan. Demak, nerv sistemasi umumiy tuzilishi ko'p tuklilarnikiga o'xshasa-da, nerv hujayralarining nerv stvollari bo'ylab tarqoq joylashganligini va ular nerv ganglilarining bo'lmasligi bilan ko'p tuklilardan farq qiladi. Ayrim sezgir hujayralardan boshqa sezgi organlari bo'lmaydi. Nerv sistemasi kuchsiz rivojlangan. Jinsiy sistemasi
Ihuritlarning jinsiy sistemasi irg'ochlik organizm va erkak organizm farqlanishini aytib o'tdik. Jinsiy dimorfizm keskin rivojlangan, Banelliyaning urg'ochisi yashil rangli, uzunligi 1-15 cm-gacha. Xartumining 2 uchi esa ayro shaklda bo'ladi. Dastlab demak, mana bu yerda yaqqol tasvirini ko'rib turishimiz mumkin. Urg'och organizmda mana bu xartumi ikki ayro shaklda, traxofora lichinkasini ko'rishimiz mumkin. Undan keyingi holatda, demak, voyaga yetayotgan lichinkani hosil bo'lganligini ko'rishimiz mumkin va voyaga yetgan ona urg'och organizm shakllanishini ko'ryapmiz va mana bu tasvirimizda esa erkak organizm, ya'ni ehuritlarning erkak organizm, ya'ni erkak lichinkalarni ko'rib turibmiz va ularning tana qismi bir qancha kipriklar bilan qoplangan. Ularda uchi berk, ichagining uchi berk, og'zi bo'lmaydi. Ehuritlar erkagining hayot o'ziga xos bo'ladi. Dastlab ular urg'ochi xartumida, ya'ni urg'ochi xartumida o'rmalab o'tirib oladi, so'ngra uning ichagiga tushadi va nefridiylariga o'tib oladi. Erkaklari nefridiylar oralig'ida o'tadigan tuxum hujayralariga urug' hujayra chiqarib ularni urug'lantiradi. Nerv sistemalari haqida aytib o'tdik. Ehuritlarning urg'ochi va erkak organizmlarini farqli jihatlarini tasviri yana bu yerda bir bor keltirilgan. Demak, urg'ochi organizm bilan erkak organizmning rivojlanishida ular yashab turgan muhitga aynan bog'liq bo'ladi. Erkak organizm shakllanishi uchun ma'lum bir muhit sharoiti, ya'ni lichinkalar yashab turgan muhitga voyaga yetgan organizm tashlanadi va u yerda erkak organizm xartumga o'tirib oladi va xartumning asosida joylashgan o'siqlarda yoki xartumning qoplagichi orqali hosil bo'lgan moddalar lichinkalarni, urg'ochi lichinkalarni erkak organizmga aylantiradi va ular mana bunday qismda, ya'ni xartumlarning asosida yashashni davom ettiradi va ichki muhitga tushadi. Va mana shu o'rinda nefridiylar, ya'ni tuxum hujayralari hosil qiladi va erkak organizm, voyaga yetgan erkak organizm urug' hujayralari orqali tuxum hujayralarini urug'lantiradi va ular suvga tushib, demak, lichinkalik rivojlanish jarayonini davom ettiradi. Demak, ehuritlarning bir qancha turlari darsligimizda yoki taqdimotlarimiz asosida keltirilgan. Spinkulitlar, spinkulida sinfi. Spinkulitlar dengizlarda suv tubidagi loyni kovlab yoki bo'sh naychalarda va chig'anoqlarda yashaydigan chuvalchangsimon hayvonlar. 250 yaqin turi ma'lum. Sistematik o'rni ehuritlar singari aniq ma'lum emas. Voyaga yetgan davrida yoki lichinkalarida ham hech qanday metamer belgilar ko'rinmaydi. Ular ham birlamchi, halqalashmagan selomik hayvonlar hisoblanadi. Demak, spinkulitlar ham ehuritlar tuzilishiga o'xshash bo'ladi. Ularning 250 dan ortiq turi mavjud dedik. Demak, spinkulitlarning farqli jihati ehuritlardan ularning xartumi asosida ma'lum bir kipriklar, bir qancha kiprikchalar shakllanganligini ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda ham turli xil ko'rinishga ega bo'lgan spinkulitlarni biz tasvirini ko'rib turibmiz. Spinkulitlar tanasi ingichkalashgan, xartumga va birmuncha keng gavda qismiga bo'linadi. Xartumi maxsus muskullar yordamida tanasi ichiga tortilishi yoki chiqarilishi mumkin. Og'zi xartumining uchki qismida joylashgan. Teri muskul xaltasi yaxshi rivojlangan. Demak, xartumi maxsus muskullar yordamida tanasi ichiga tortilishi yoki chiqarilishi bu oldingi darslarimizda aytib o'tilgan nemertinalar guruhi, ya'ni nemertinalar sinfi vakillariga ham o'xshashlik jihatlarini ko'rib o'tishimiz mumkin ekan. Demak, spinkulitlarning turli xil ko'rinishlarini ko'rib o'tyapmiz va taqdimotimiz asosida, demak, ularning mana yashash tarzi va ularning tashqi muhitga bo'lgan ta'siri natijasida ularda mana shu kabi yashash jarayoniga moslanmalar shakllanganligini
ko'rib o'tamiz. Bugungi darsimizni yakunida ehuritlar va spinkulitlar haqida qanday savol va mulohazalar bo'lsa, fikrlaringizni kutib qolaman.